Sizlar mana shu ajoyib kunda sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Qarshingizda siz IQ deb nomlaydigan boshlovchi Shahriyor Hajjayev. Ko'rib turganingizdek, bugun biz o'z o'yinimizni Eko bog'ida olib boramiz. Tayyor bo'lsanglar, qani ketdik. Sizlarga ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Eko bog'ida odam juda ko'p. Qizlar salolik, elimiz mitvalish xolislar. Savol beraman, topshinglar, bittasizlar nimoqsiydim. Xo'sh, hamma bizdan qochgandek bo'lyapti. Qochgan. Alo, amal. Xo'sh, qolinglar bo'sh. Ha, kelyapsizlarmi? Kelayotgan bo'lsanglar, o'ynaylik. Девчонки, здравствуйте. Как вам иду? Хотите сыграть в игру? Смотрите, я вам задам 5 вопросов. Если отгадаете, 50 тысяч выиграете. Ну ладно, давайте. Если не отгадаете, то выполните мое задание. Хорошо. Сыграем? Да. Классно. Я не отгадаю, но я все равно сыграю. Все, можно мне тоже сесть? Да. Бывает маленьким, большим. Железо очень дружит с ним. С ним и незрячий непременно найдет иголку в стоге сена. Магнит. Правильно. Теперь второй вопрос. Это кто то тут, то там. Тускло светит по ночам, словно горстка звезд с небес опустился ночью в лес. Чего это в лес могло ночью опуститься? Чего это вот такое вот? Ну, я не знаю, это похоже на светлячков, но, блин, мне кажется, нет. Фонарь, нет. Так, и ваш ответ? Не знаю, серьезно, нет, я не знаю вообще. Хотя бы. Ну, пусть будет так. Именно в лес, да? Да. Именно в лес. Чего в лесу вот горит? Скажи мне, чего вот в лесу есть? Пять. А, костер? Четыре. Костер пусть будет, да? Огонь? Три. Костер. Костер, огонь? Два. Да? Один. Ну вот я и все. Ваш ответ – костер. Да. Правильный ответ – светлячок. Я же сказала светлячок, да это, ну блин. Ну вы же уверенно не сказали, да, я просто вас блин, слушал. Блин, ну догадка была, так что. Да. Теперь вы должны будете выполнить мое задание. Девочки, что, кататься будем? Зима, холодно. Ну, люди пошли, конечно. Что, детишки, кататься будем? Зима, холодно. Снег у нас. Так вот повсюду же. Это бонус от такси. Будете ли такси? Давайте, садитесь. Прокатим. Женщина, ты безумна. Девочки, сейчас очень холодно. Снег повсюду. Садитесь, прокачу. Не холодно? Да? Не холодно. Тут уже 4 дощечки. Можно подумать, никогда на такси не ездили. Сейчас в такси принимают водители со своим авто. Холодно. Хотите прокатиться? Кенни, хотите прокатиться на санках? Ну ладно. Покатаете? Да, давайте. Конечно, круто, было бы круто. И снега нет, да? Может, мне сесть? Давайте. Или я вас покатаю? Как вас зовут? Я тяжелый. Я при всем уважении, я не сдвину, ребят. Да, круто. Что, да. Что за челлендж? Это телевидение? Я не знаю, они... Вас как зовут? Севара, заберите все, меня все. От них. Хорошо, идемте. Идемте, все. Здравствуйте, меня Мухаммад. Очень приятно. Здравствуйте еще раз. Здравствуйте. Как вам игра? Да вообще, у нас, знаете, очень скучные люди, я вам скажу так. Да. Вы тоже, да, в этом убедились? Как вас зовут? Севара. Севара, меня Шахриор. Вы поучаствовали на телепередаче IQ. Спасибо большое за участие. Как вам, понравилось? Ну да. Спасибо большое. Надеюсь, вы не обиделись. Вообще нет. Қани кеттик. Қол болмаса хам, чанада учуришга мажбур қилдик. Ким олдига борсак бўларкин, а? Ай-ай. Мани уриб кетишди, ДТП. ДТП. Во. Қизлар салолик, элимиз митвалиш холислам. Холимиз? Ҳа, ҳолисми? Нима қилиш керак? Сол бераман, топсиз элимиз митвалас, тополмасиз шарт бажарасиз. Qanaqa shart? Oddiy. Yo'q. Yo'q, oddiy qiyin emas. O'ynaymizmi? O'ynaysizmi? O'ynaysiz. Sharti bo'lmasa mayli. Yo'q, sharti bo'lmasa qiz emas-da. Yutsanglar bo'ladi, yutqizsanglar shart. Sharti qiyin bo'lsa-chi? Yo'q, unaqa qiyin shart bo'lmaydi. Qiymasak bo'ladimi? Yo'q, o'ynaganingizga qarashim kerak. Yo'q, shart bo'lsa qiyin.
Yo, şartımız oson, lekin unaq qiyinmas. O'ynab ko'ringlar. O'ynaymiz-a? Kim o'ynaydi? O'ynaymiz. Qarash ko'ramiz. Bo'ldi. Bo'tdi xatmi? Siz. Xo'p. Qafasda 3ta quyon bor edi. 3ta bola ularga bittadan quyon berishlarini so'rashdi. Ularga so'raganidek bittadan quyon berildi. Lekin baribir qafasda bitta quyon qoldi. Buning sababi nima? 3ta bolani onasi quyon. Bolachasi bo'lgan. Yo'q, 3tasi bolasi. 3ta quyon so'rashgan. 3ta bolaga 3ta quyon berildi. Lekin qafasda baribir bitta quyon qoldi. A, 3ta bola o'sha olgan quyonlarni onasi bo'lgan o'tdi. Onasi? Katta quyonmi yoki 4-chi bolani aytasizmi? Yo, 4-chi quyon bo'lgan. Men 3ta deyapman. Siz 3ta bola oldi deyapsiz-ku. Uni onasi bo'lgan deyapsiz. 3ta bola? Yo, men onasi haqida gapirmadim sizlarga. Bittasi tashab ketdi. Logistik vopros. Ha, to'g'ri, logistik vopros. Varianti yo'q. Yo'q. Yordam ham yo'qmi? Yo'q. Yaxshilab o'ylanglar. Sal uchun chiqaring javobni. Sal yordam bering. Azgina. Mani yordamim savolni yana bitta qaytarib berishim mumkin. U savolingiz. Mana bola 3ta. Yo'q, berildi. 3ta bola kelmagan, 2ta bola kelgan. Yo'q, 3ta bola. Savol o'zgartirib yubordinglar. Tushunmayapmiz. Bo'pti, mayli. Yutqizdinglar. To'g'ri javob. Sizlar 3ta sizlar. Menda qafas, ichida 3ta quyon. İçinden bitta quyonni olib sizga berdim. İkinci quyonni olib sizga berdim. Üçüncü quyonni qafas bilan sizga berdim. Bu? Har bittinglar bittadan quyon bilan ketdinglar va bitta quyon qafasda qoldi. Tushuntira oldimmi? Ko'rdinglarmi, juda oson savol edi. Bitta ham mantiqan yodlashingiz. To'g'ri, to'g'ri. Ana endi shartlarimizdan birini bajarib berasizlar. Demak, tayyormisizlar? Telefoningiz olib ketib qolishdi. Borsana. Telefoningiz o'zingizga topshirdi-yo. Topib olardim. Ay, telefonni topib olardim. Bale, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ay, ko'p ko'rsizlar. Xo'p, sizlardan aktrisa. Yo, chiqargan, o'rtacha chiqargan, mayli. O'xshatib berdinglar, yo, bilib qolishmadimi? Buni nima deyshti o'zi? Yo, bilishmabdi. Hammasi yaxshi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishtirokingiz uchun rahmat. Sizlar IQ ko'rsatuvda ishtirok etdinglar. Xayr. Sog' bo'linglar. Biz esa sizlar o'yinimizni davom ettiramiz. Ana endi kim oldiga borsak bo'ladi? Buni birozdan so'ng bilib olasizlar. Ketdik. Bola xormanglar, salomatlik yaxshimisizlar? 50 ming so'm yutib olish qolisizlar? Ha? Qarang, 5 ta savol beraman. Topsanglar 50 ming so'm, topolmasanglar shart bajarasizlar. Mayli. Kim o'ynaydi? Ha. Sizlar? Bo'ldi, savollarim mantiqiy. Nimani 10 daqiqadan ortiq ushlab turishning iloji yo'q. Garchi o'tta yengil bo'lsa ham. Qo'llama endi. Sizni ayta olmayman. Mantiqiy savol. Suv nisha bo'lmaydi 10 daqiqadan. Suv nisha bo'lmaydi 10 daqiqadan oldi, xo'p?
tushib qurib qoladi, suv qondan chiqib ketadi. Va javobingiz? Suv. Suv. Afsuski yutqizdingiz. Chunki to'g'ri javob nafas edi, nafas. Nafas 10 daqiqadan ortiq ishlab tura olmaysiz, undan keyin yo'qishingizdan ketasiz. Tushuntira oldimmi? Suvni bemalol ushlab tura olasiz. Qo'lingizni bunday qilib olasiz bo'ldi. Faqat 10 daqiqa qo'lingizni ushlab turishingiz kerak bo'ladi bo'ldi. Lekin nafasni hech qanday ushlamaysiz. Qo'llarni o'ylamaysiz. Afsuski. Mantiqli savol bo'ldimi? Ana endi shartlarimizdan birini bajarib berasiz. Shartimiz shuki. Sizlar bormi? Titanik o'tardingiz, cho'kkanda chiqdimi? Tikda chiqdi aka. Unda o'tkizib olish kerak, o'zingiz bilasiz. Sig'ishmadi. Mayli, ismingiz nima? Ruslan. Ruslan. Mani Shahriyor, tanishganimdan xursandman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz bilan IQ ko'rsatuv edi. Ha, men narsa. Bu endi menga mayli. Ketdingmi? Demak, o'yinimizni davom ettiramiz. Shapkamiz o'g'lim. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Assalomu alaykum, qizlar yaxshimisizlar? 50 ming so'm yutib olish xolislar. Beshta savol beraman, topsanglar 50 ming so'm yutib olasizlar. Agar topolmasanglar, shart bajarishingiz kerak bo'ladi. Qanaqa shart? Shart aytolmayman lekin. Voy, aytmasangiz. O'ylab ko'ringlar, xo'sh? Mayli, berib ko'ringiz savolingizni. To'g'ri bo'lsanglar boshlaymiz, ha? Xo'p. Men suvman va suv yuzasida suzib yuraman. Men kimman? Odam. To'g'ri javob muz edi. Men suvman va suv yuzasida suzib yuribman. Ana endi shartlarimizdan birini bajarib berasiz. Hozir siz bizagacha. Assalomu alaykum. Men ekopark qirolichasiman. Sizlarni hech kim bezovta qilmayaptimi? Hammasi yaxshimi? Agar aytsanglar, o'zim bu etib otaman. Xafa qilsa aytinglar. Assalomu alaykum. Men ekopark qirolichasiman. Sizlarni hech kim bezovta qilmayaptimi? Hammasi yaxshimi? Qapiqda aytinglar, men o'zim qo'qib otaman, joyiga tushib qolishadi. Yaxshi. Assalomu alaykum. Men ekopark qirolichasiman. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Hech kim xafa qilmayaptimi? Bezovta qilmayaptimi? Qapiqda menga aytinglar, o'zim qo'qib otaman, joyiga tushib qolishadi. Fantastik. Salom, biz bo'lib turganimiz yo'q. Salom qizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mayko parki qirolichasiman. Hech kim xafa qilmayaptimi sizlarni? Hech kim bezovta qilmayaptimi? Yaxshi aylanibsizlarmi? Aytsangiz, o'zim qo'qib otaman. Ayting, xo'p? Mayli, yaxshi aylaninglar. Xudo. So'ram yo'q qayoqali. Assalomu alaykum qizlar. Yaxshimisizlar? Men ekopark qirolichasiman. Sizlar hech kim xafa qilmayaptimi? Bola bezovta qilmayaptimi? Agar aytsanglar, men o'zim qo'qib otaman, joyiga tushib qolishadi. Aytinglar, xo'p? Rahmat. Ishtirokingiz uchun rahmat, katta kuvonamiz. Sizga qalay yoqdimi? Yoqdi, rahmat.
خوش آدم دخل دی بونه قبول کرده. یا یخشه. اول گانم دن یخشه خم. خم بیا. بله رقبت کت کاسس بله ایکی کورس توی ده. اسمیز. شرفان. شرفان من شهریار سوابلی سلامت بله. بله سلامت بله. خوش بز این سوال مزد دوم میترامز از دوستان آن این دخانه کشور بوله رکی اندیب از اینگیزگی سوال بیاد که امبار سنجیز بنا البته کورس سنجیز بله بالاست تو غرما السلام علیکم یخشم از دی پریسیدنی تیسیسوم اکو پارک تو از جدا کوب این سال سپورت بله شغل نشده منتظم کاره هر بیت اوتر ترگانیزگی میسیم نه فقط بیت رقی بیز بوله دال دیده کیم برنش تسلیم باشه دیمه یوت خزده اوین دو قاجیان آدمگی نیست قصوشن چپول هر بیت دست میسیم نه بله بله حالا من یه بیت اشتراکش تو پم آدیزگی کلم آمد معلوم شد تو ترپرسه کیت فام میسه میشه ترپری حالا کیت فامی پخش راستی چه سال آلی کوی اخش مثل الی میس میتوش اکیلم ما یه نه الله ریگ بارم مالی که چی کیت اسلام Здравствуйте, хотите сыграть в игру? С выигрышем? Ну ладно, попробовать можно. Ну все, идемте тогда. Харбитте, вот этот турган или миссом, да? Факат, агар буле таслым босэлэ сыз ютасыз, агар буле таслым босэлэ сыз ютасыз. Бэ, нечто ксэлэ, харбитте, зэгэ миссо ондан берэма. Келиш дима? Демэк, тайор босэлэ, башлэймэс. Кели, кели алдым ге. Как вас зовут? Камила. Камила, сыз не исмигнес? Витора. Витора, меник шахр йор. افسوس که سیز یوت خوزده اینگیز او سکس ده خلاف بله خیر بیشت بله هم زور خلده ده از گیده چی دشیز کریه ده ده ایش کریه مسی ده وی وی گریلی 45 تیسیچ سوموف 50 تیسیچ سوموف 5 تیسیچ وام в подарок в качестве бонуса спасибо, покажите на камеру ваш деньги спасибо большое, счастливо, до свидания باز دست اوزن اون امروز نه دامی ترند است. بالا سالالی خورم میلی اشمش دی الی میسومی تو آش خالی اسلام؟ خالیس؟ خالیس؟ کاریله. بهش تو سوال بیارم. تو پسیلی الی میسومی تو آلاس لگر. تو پام مسیلی شرط بجار است. معلومه. بله. شرط تا کجی هست؟ بله خب. کلش دیک. تخم بالات لیکن تاش لبی بارشته. او پس که تامان 3 متر چشکان دخم یارل مده. بونین سبب نم؟ چشکان تخم میگه. منطقی سوال ده؟ 3 متر بنده سمتر یک حقا تشهده نمگه چشده؟ یرگه یرگه پشکن تخون بگه پشکن تخون بگه پشکن تخون خب سیز جواب اینگز؟ کلی سوال اصلا ده؟ یو تشکر گوزو دیو سنده برگیم بلسان تو ریتوت دلی؟ نه دلی مورد تخون که کندر سرپیش دلی بگیم یو حقیقی تخون آنو تبیه بلمانده بلسان؟ پشکن تخون بگه از گرتر میگه از گرتر نیست؟ دوائی پشکن تخون ده بلند لیکتن تخون ده تشلش او 3 متر دن کین خم یارل بده چونکه او 10 متر دن تشلش کن 3 متر هد کن باسه خم یرگه چیت بارمگن بولده چونتر آلده با؟ چونکه این یتخوز دیده شرطانم زمرن بجر برسته منم او گرم دارن یه بریشی لکیره بولده خوش تایار مثله؟ اونده باش لدیک، مرخمت شرنکم جوده درسون جا شخریار، تشکم در خورسن مثل بلایکی کورس دویده مرخمت سونی شوسیل بولده آزاب کلشه اوینش دانالده از گینچه اویلش گیره ایکن بیتته گپ اویلش دانالده از گین اوخش گیره بابر نامه گه بخش لنگن ایک باگه تشریف بیرگه سلام علیکم اوی نمخشو مستیز خلو یاشتیز که معلوم خط بابا میستی خوید بشی خط زکنی زخردم گولا بخبت بابر نامه گه بخش لنگن ایکو یه نسیز مخازی اتون که اوی بله زخردم محمد بابر نامه گه بخش لنگن ایک و باقیه تشریف بیرگمز و شویردن اوز اوین من نامه سنگه بر کلی زیدتم ایکی کلی زیدتم یعنی کلی زیدتم آلدم گه اسمیز دیمه؟ ایچی
Fotinmi? Demak, Zuhra ham bor-a? Chaqiring Zuhrani, qani Zuhra? Ha, Zuhra. Zuhra, ha? Siz ham ki Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Ismingizmi? Fotinmi, sizikchi? Zuhra kim? Siz Zuhrami, siz otingiz? Zahro. Zahro. Bunaqasini ko'rmagan bo'voy. Asal qizaloqlar, ozgina katta bo'lsanglar albatta o'ynaymiz, xo'pmi? Ma'lummi? Mayli, men esa o'yinimni davom ettiraman, xo'pmi? Voy. Bali, trenajga. Bunaqasini hali ko'rmaganman. Xo'sh, aziz do'stlar, ana endi super o'yinning vaqti keldi. Juda qiziq o'yin va noodatiy. Assalomu alaykum. O'ynay qolinglar. Endi men o'ynashga. Qarang, men aka ko'rsatuvdanman. Hozir men sizlarga to'p beraman. Stolni tennisni. Qop to'g'ini kim nechta sakratsa, o'shanga har bittasiga 500 so'mdan beraman. O'ynaymiz. Faqat kimdadir agar tushib ketsa, o'yindan chiqib ketadi. Ha, bo'ldi. Kim o'yinda qolsa, o'shanga pul. Kelishdik-a? Bo'ldi, xo'p. Xo'sh, mana mana sizga. Buni sesa sizga. Tayyormisizlar? Ketdik yo'masam. 97. 97-da. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Voy, men undan ko'p qilasiz bu yerda, qo'rqib ketdim. Xo'sh, 97-tasi. Salkam 100-tami? Mana 50 ming sizga. Bonusi bilan. Ishtirok etuvchi rahmat kattakon. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Pulni ko'rsatib qo'ying tomoshabinlarimizga. Do'stlar, yomg'ir ham yog'ib yubordi. Ko'rsatuvimizni tugatishga majburmiz. Mayli, xayr, sog' bo'ling. Pastdagi manzilgacha o'sib kiringizni va sog'lig'ingizni yorishingiz mumkin. Xayr, va ketdim.